Musulmon bilan kofir baliq olgani chiqibdi. Kofir o'zini to'rini, o'zini xudosini atini aytib tashabdi. Tortgan ekan, to'ldirib baliq chiqibdi. Musulmon tashabdi, Robbisini atini aytdi. Tortish baliq chiqmabdi. Kech-kecha turibdi. Shomga borganda bir dona baliq tushibdi. Allohga shukr deb baliq tortayotgan ekan, tushib ketib qoldi suvga. Mo'min quruq qaytibdi. Kofir to'liq qaytibdi. Shunda shu mo'minga biriktirilgan muakkal farishta Parvardigorning oldiga chiqibdi. Parvardigor mo'min banding, ertaga seni eslasa, seni halolingni halol, haromingni harom desa, shunaqa qilib qiynaysan. Bu kofir banding, sendan boshqalarga ibodat qilsa, senga shirk keltirsa, shuni to'ldirib qo'yasan, shuni bo'lib yuraveradimi? Mo'min bo'lmaydimi? Alloh taolo shu farishtaga mana shu mo'minni qilgan sabr uchun oxiratda tayyorlab qo'ygan joyini ko'rsatdi. Farishta aytdiki, dedi, unga hech narsa emas ekan bu dunyodagi mashaqqat. Oxiratda kutib turgan narsani oldi, bu mashaqqat hech narsa emas dedi. Kofirni jahannam unga tayyorlab qo'ygan joyini ko'rsatishdi. Parvardigor dunyoda bo'lgan hech narsa emas dedi.